الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الامين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد السلام عليكم aziz din qardoshlar ilm muxlislari siz bilan hazrat navoiyni anglash sari suhbat turkumimizda navoiy she'riyatining asl mohiyati asosiy mohiyati uning poydevori hisoblangan tasavvuf ilmiga oid ayrim istilohlar va tushunchalar haqida suhbatlashib borayotgan edik o'tgan galgi suhbatimizda biz maqom va hol tushunchalarini o'rganib o'tdik ayrim holatlar va maqomatlar bilan ham qisqacha tanishib o'tgan bo'ldik o'shalardan ba'zi birlarini ya'ni biz tasavvuf maqomlarni hammasini o'rganib o'tmoqchi emasmiz balki ko'proq she'riyat tasavvuf she'riyatida navoiy she'riyatida aks etgan ma'nolarni maqomlarni qisqacha va ulamolarimizning ta'riflari asosida o'rganib o'tishga qasd qilganmiz shu bilan birga asosan mana shu she'riyatga doir ya'ni bizning mumtoz adabiyotimizda tasavvuf she'riyatini tushunishga doir istilohlarni o'rganish bilan cheklanamiz zotan tasavvuf istilohlari tasavvuf maqomatlari holatlari juda keng mavzu u alohida ilm hisoblanadi va juda chuqur va juda ham keng va o'ta nozik ma'nolarni o'zida aks ettirgan ommatan ilmlar yoinki yani omma mo'min musulmonlar u tushunchalarni anglash tushunishi juda mushkul masala biz endi o'sha istilohlarni ham o'zini ilmiy istilohlari ilmiy ifodalari ilmiy ta'riflari bilan bayon qilamiz desak yana tushunish qiyinlashib ketadi biz uni imkon qadar o'zimizning fahmimizga tushunchamizga <laughs> hayotimizga bog'labroq yaqinlashtirib o'rganishga harakat qilamiz zotan o'sha şey, yuqori ilmiy ta'riflarni aytgan bilan ham bu maqomlar bu holatlar to inson o'zi totmagunicha anglash qiyin bo'lgan masala hisoblanadi buni bir necha bor ta'kidlab o'tdik shu bilan birga bu mavzuda so'z yuritish juda ham mas'uliyati katta o'zi aslida bu mavzuni e, demak ochib bu mavzuda suhbat qilish uchun undan oldingi bir qancha ilmlarni o'rganib o'tiladi va tasavvuf faqat o'rganiladigan ilm emas u u balki ilmga amal qilishni o'rgatadi tasavvufdan bosh maqsad o'zi shu ilm bilan amalni chambar chambarchas bog'lash bağ, va uning hosilalari natijalarini demak qo'lga kiritish ana shuning uchun aslida ilm va ma'lum amallardan keyin xos doiralarda bu mavzular ko'tariladi aslida ana shu o'zi o'rni <laughs> haqiqatdan lekin biz hozir <laughs> u o'sha xos doiralarga oid ilmiy va chuqur <laughs> o'rganmoqchi emasmiz balki biz mumtoz adabiyotimizdagi tasavvuf istilohlarini tushunishga bir vosita sifatida ana yani o'shalarni anglashimizga bir izoh sifatida bu mavzular haqida to'xtalyapmiz alloh subhana va taoloning buyukligi cheksiz lekin o'sha buyuklikni hamma har xil anglaydi osmonni ko'rib nima deysiz osmonni qaraysiz ko'k osmon ekan deysiz yaqinga o'xshaydi to'g'rimi siz falakiyot ilmini o'rgansangiz keyin uni cheksizligini ko'rasiz keyin bilasiz bo'lmasam bundoq qo'limni uzatib bir qattiqroq uchib ir sakrab yuborsam qo'lim yetarmikin deb o'ylaysiz go'yo allohning ma'rifati ham mana shunaqa ha. ya'ni uni o'rgangan sari insonning hayrati oshib boradi insonning ruhi yuksalgan sari inson haqiqatlarni anglab boradi ruh insonning ruhi juda katta qudratga ega bo'ladi biz ruhning ba'zi bir xususiyatlarini yani mana tushda ko'rishimiz mumkin tush misolida shu bilan birga klinik o'lim boshdan kechirganlarning kechirmalarini nervdagi yana boshqa asablardagi holatlar deb talqin qilishadi o'zi aslida u ruhning kechirmalari bo'ladi shu bilan bir yana ulamolar aytadiki ruh tanadan chiqqandan keyin u g'ayibni ko'radigan bo'lib qoladi ya'ni u g'ayib olamini hammasini emas hozircha g'ayib bo'lgan ba'zi bir narsalar unga oshkor bo'lib qoladi masalan barzax olamiga ko'chgan ruh hayotlik paytida ko'rmagan haqiqatlarni barza olamida ko'radi qabrga kirgandan keyin qabr hayotini ko'radi vaholanki undan oldin u uchun g'ayb edi u shunga o'xshash deydi ruh ruh poklanishi ruh ruhiy tarbiya natijasida ruhga ba'zi bir holatlar oddiy yashab turganda ko'rinmagan ba'zi bir sir asrorlar ko'rinishi ham bor shu bilan birga qalb poklangan sari insonning qalbi ochilgan sari haqiqatlarni anglashi ham yorqinlashib boradi va mana shu narsalar alloh subhana va taologa insonning yaqinlashuviga qarab va uning bosib o'tgan yo'liga qarab har xil turlicha kechadi mana shularda demak ruhiy bir holatlar maqomlar deb biz uni o'rganmoqdamiz o'tgan safar aytganimizdek maqomlarning birinchisi mana masalan alloh sali yurilganda birinchi maqom tavba maqomi dedik tavba maqomi bir qancha darajalardan iborat katta gunohlardan tavba qilish kichkina gunohdan tavba qilish hatto qalbni g'aflatdan tavba qilishgacha borish mana bu narsalar tavbaning darajalari hisoblanadi kishi tavbada bir bo'lib bir bo'lmay qolsa bu demak hol u tavbada bardavom bo'lsa demak tavba maqomi unda topilayotgan bo'ladi shu bilan birga mana inson bilasizmi inson qalbingizda ko'chinmalar bo'ladi gohida bir tilovat qur'onni eshitganingizda bir qalbingizga yorug'lik kirib qanaqadir <laughs> yaxshi niyatlar <laughs> qilib yuborasiz yengil tortasiz qalbigizga nimadir ajoyib bir fikrlar keladi u oddiy fikr emas u mana siz uy qurish haqidagi fikr aytaylik tirikchilik haqidagi fikrlaringiz boshqa masala u oddiy fikr bo'ladi lekin anavu qalbingizga kelgan holat uni tasavvuf ahli vorid deydi vorid degani qalbga kelgan rahmoniy bir o'y bu oddiy fikrdan farq qiladi oddiy fikrlaganingizda siz uh, aytaylik uh, narsalar haqida ham fikr qilasiz yaxshi narsani yomon ya narsani ham fikrlaysiz lekin qalbda yorishish nurafshorlik bo'lmaydi u oddiy fikr bo'ladi rahmoniy bir yorishish qachon bo'ladi masalan aytaylik ba'zi bir odamlar bir qalbi yorishib qalbi erib ko'ziga yosh kelib yaxshilikka intilib qoladi mana shu qalbdagi o'zgarish mana shu vorid bitta misoli insonning qalbidagi qalbidagi poklanishga qarab o'sha qalbga keladigan vurud voridlar vorid deydi qalbga keladigan narsalarning sifati ortib boradi bizga siz bilan bizga o'xshagan ko'proq maishiy ishlar bilan band bo'lsa qalbi g'aflatda turib yursa gunohga aralashib qo'yayotgan odamlarda qalbga kelish u gunoh ko'paygan sari yopilib ketadi o'zi lekin gohida alloh baribir haqni ko'rsatadi bir kuni bitta taksiga chiqsam bitta o'sha taksist bola haydovchi bola o'zining hayotida ikki uch marta shunaqa bir hidoyatiga turtki bo'ladigan hodisani gapirib berdi bir mo'jiza bo'ganda qilib gapirdi haqiqatdan mo'jiza bo'lgan hayotida hammani hayotida bo'ladi olloh bir haqiqatni ko'rsatadi aytib aytib turib aytadiki yana endi deydi bir niyat qilib turibman deydi xudo bizga bir, de, bir hidoyat bersa biz ham bir namoz o'qib namoz boshlab qolarmiz masjidga kirib deydi men aytdimki baraka topib kur o'sha qalbingizga kelayotgan o'sha haligi aytayotganiniz ziyo nur o'sha rahmoniy nafas mana shu ollohni hidoyati hidoyatini elchisi shu endi osmondan bitta parishta tushib qo'lingizdan yetalab masjidga olib kirish qolibdi xolos shunchalik bo'ladi alloh haqqini ko'rsatadi bandaga ana o'shanaqa holat hammani hayotida bo'lib o'tadi bu ollohning marhamati bo'ladi o'sha qalbga rahmoniy nafas yetganda qalb nurafshon bo'lib ko'zga yosh kelib yaxshi ishlarni qasd qilib qalbingizda kenglik sezib xotirjamlik sezasizku a shunga o'xshash holat bu nodir holat bu har doim bo'ladigan holat emas o'shunaqa holatlarni agar sezsangiz demak qalbingizga bir ollohdan rahmoniy bir fayz bo'lgan bo'ladi agar shuni qadrlab olib ushlab qolib tarbiyalansa undan yaxshisi keladi keyin undan ziyodasi bo'ladi lekin g'aflatda qolib undan yuz o'girib unga beparvo bo'lsa keyin haligi haq ikki uch martalab haq ko'rsatilganda haqdan ko'z yumsa nima bo'ladi keyin olloh uni qalblarga muhr bosib qo'ygan ular endi hidoyat topmaydi deydiku ana shunaqa holat bo'ladi lekin mo'min kishi ana shundoq ilohiy qalbdan kechinmalarni ko'pincha sezmaydi sezmaydi ya'ni oddiy odamlar sezmaydi chunki qalb mana ko'zingiz xira bo'lsa ko'zingiz xira bo'lsa ranglarni ajrata olmaysiz hamma yo'q oq qora bo'lib ko'rinadi to'g'rimi qalb ko'zi ham ko'r bo'lsa o'shanaqa voridotlar kelsa ham boshqa bo'lsa ham ajrata olmaydi qalbning ham ko'zi bo'ladi basira deydi uni qachonki qalbning ko'zi tiniqlashsa qalbning ko'zi tiniqlashsa endi haligi qalbning hodisalarini qalbda kechadigan kechinmalarni endi rangli rangdor ko'rishni boshlaydi va ularni ajratishni boshlaydi tasavvuf mashoyihlarni xususiyati shundaki ularning qalbi ko'zi ochiqligidan o'shanaqa insonning qalbida kechadigan ruhoniy kechinmalarni ular ilg'ay olgan o'shani ilg'ab o'shani ta'rif qilib o'shani rivojlantirib a mana shunga ular demak mutaxassis hisoblanadi yani ana shunday holatlardan biri o'tgan safar eslaganimiz qabz va bast degan holat dedigan qabz bu siqilish degani bast bu kengayish degani bu nimadan desa xavf vaao allohdan xavf qilish va allohdan umidvorlikning ikkinchi bir nomi qabz va bast bo'ladi deyiladi lekin nima farqi bor xavf va rajo bilan qabz va bastni desa xavf va rajo allohdan xavf qilish allohdan umidvor bo'lish odatda xavf va rajo bu umumiyroq tushuncha o'ylab kitob o'qib uhu biz gunohni ko'paytirib yuboribmiz bu yog'i qanaqa bo'larkan allohning azobi haqidagi oyatlarni o'qib xavf paydo bo'ldi yani yoki allohning marhamati haqidagi hadislarni o'qib rajo umidvorlik <laughs> o'sdi bu ham bu rajo lekin o'shanaqa muqaddimalar <laughs> fikrlarsiz qalbingizda birdan paydo bo'lgan xavf bo'ladi qalbingizga bir haligi qalbga keladigan vorit <laughs> bo'ladida o'shandan o'shandan qalbingizda xavf paydo bo'ladi mana bu haligindek fikrlash o'ylash orqali emas ko'proq qalbga kelgan to'satdan kelgan kechinmadan kelib paydo bo'ladi bu xavf mana buni qabz deyiladi o'qib o'rganib paydo bo'lgan xavf bor to'satdan qalbga bir ilqo bo'lgandan paydo bo'lgan xavf bor ana bu to'satdan qalbga kelgan o'sha vorid sababli xavf paydo bo'lsa bu qabz deyiladi tasavvuf qabs shuning uchun ular hamma ishlatayotgan xavf varajoni ishlatmayapti hamma ishlatayotgan xavf varojo u ham bor lekin bu odatan umumiy hamma xavf va rajoning hamma ko'rinishini o'z ichiga oladi olaveradi yoyinki birinchi darajasini o'z ichiga oladi xolos lekin qabz va bas tushunchasi bu nozik bir farqqa ega ya'ni u qalbga vorid bo'ladigan holatning natijasida paydo bo'ladigan xavf va o'shanday qalbga keladigan bir ilohiy nafasning natijasida qalbda hosil bo'ladigan rajo u bast bo'ladi demak endi mana shu qabz va basning yuqoriroq ko'rinishlari bo'lar ekan u haybat va uns deyilar kan haybat bu xavf qabzga oid ya'ni haybatlanish qo'rquv uns desa unsi ulfat deymizu biz xotirjamlik hmm? yaqinlik his qilish kenglik tuyg'usi bu ham oddiy fikrda o'tadigan emas balki qalbda kechadigan holat hisoblanadi inson solik olloh sari o'zini tarbiyalab nafsini tarbiyalab allohning zikriga mashg'ul bo'lib alloh sari qadam bosib yurar ekan alloh sari demak yaqinlashib borar ekan mana shunga o'xshash holatlar uning boshidan o'tarkan ana unda uns bir qalbda kenglik umidvorlikning o'ta yuqorilashishi bo'lsa haybat endi bu xavfning nihoyatda yuqori bir o'ziga xos shakli hisoblanadi haybat bilan uns qabz bilan bastning yuqori o'ziga xos ko'rinishi deylik deyiladi nima farqi bor desam haybatda xavf oddiy xavf bo'lmaydi qabzdagidan biroz farqli bo'ladi u alloh subhanau va taoloning azamatini haybatidan u qo'rquvga tushadi alloh subhanahu va taoloning buyukligini yetib borar ekan ana shunda qalbda kechadigan bir holat bu haybatdan inson butun vujudini demak qo'rquv yoiki titroq ushlab qoladi mana shundoq bir holatga tushib qoladi unisida esa aksincha alloh subhana va taoloning karamini uning bandalarga mehribonchiligini oddiy olloh mehribon ekan rahmli ekan degan gap bilan emas u butun vujudi bilan his qilganidan allohning rahmatini unda shunday shunday xotirjamlik shundoq bir qalbda kenglik paydo bo'ladiki u ham haligindek zikr bilan qalbni nafs qalbni tarbiyalab nafsni tarbiyalab borayotgan jarayondagi holat bo'ladi bu maqomlarni o'ylab o'tirib kasb etilmaydi balki bu riyozat ibodatda yuksalish pog'onalarida yuz beradigan hodisalar hisoblanadi o'zingizcha o'tirib o'ylab o'tirib o'zingizda qabzni paydo qilib haybatni paydo qil olmaysiz bu balki alloh sari inson nafsini poklab ibodatda mustahkamlanib olloh subhanava taoloni yagonaligini hamma narsada allohning qudratini ko'rish uchun ko'rish darajasiga ya'ni allohni ko'rib turib ibodat qilish maqomiga yetish yo'lidagi holatlar hodisalar yuz beradigan demak ma'lum bir kechinmalar hisoblanadi ana shundoq holatlarni navoiy şey she'riyatida biz istilohlarga ge bog'laganimizda ko'ramiz dilbar dildor so'zlari qabz bastga ishlaydi biz uni shu suhbatda yana alohida to'xtalib buni bog'lab o'tamiz inshaalloh keyin ulamolar aytadiki tasavvuf mashoyihlari bu qabz basit haybat uns degan hodisalar kechinmalar bularni ba'zi bir mashoyihlar bu kamolotga erishmaganlikning belgisi deb aytadilar ya'ni kamolotga hali yetmagan holat chunki deydi kamolotga yetgandan keyin inson nafs poklanib qalb kamolotga ruh kamolotga yetsa unda barqarorlik paydo bo'ladi tamkin deydi ular endi ularda unda barqarorlik endi haligidek xavfdan iztirobga tushish ham yo'q yoinki yani rajodan juda quvlab ketish ham yo'q balki ikkisini o'rtasidagi mo'tadil holatda barqaror bo'lib qoladi mana shunga o'xshash holat har bir mo'minni hayotida kechishi mumkin lekin u oddiy cho'rnibeli oq qora ko'rinishdagisini payqab bo'lmaydi tasavvuf ahli aytayotgan holatlar esa bu yuqori pog'onada kechadigan holatlar va buni o'sha basirat ko'zi bilan ko'rganda basirat ahli uni ilg'aydi yana mashayiqlar aytadilarki mana shunga o'xshash qabz haybat va hayvatkazo shunga o'xshash holatlar yonki maqomlarni odatan ko'pincha muridlar o'zi bilmaydi ya'ni o'sha holatni boshdan kechirayotganlar o'zi ham sezmay qoladi balki ularni tarbiya qilayotgan murshidlar buni anglaydi uni holatidan yurish turishidan so'zidan qalbidan e bu mana bu holatga tushib e qolibdi mana bunga o'tib qolibdi degan narsani ular baholay oladi hatto uni boshdan kechirayotganlar ham ilg'ashi qiyin masala odatan murshidlar ular unga o'xshash holatlarni bosib o'tib ancha joyga borgan va muridlarni tarbiya qilayotgan paytda ana ular mana bunga o'xshash holatlarni tavsiflaydilar bayon qiladilar deyiladi xavf va rajoning yuqori ko'rinishlari haybat deymizmi unisi deymizmi qabizbast deymizmi mana bunday holatlarni his qilish deydi ba'zi o'sha kamolotga yetgan mashoihla gaplari bunday holatlarni his qilish inson o'zini ko'rayotganining bitta belgisi deyishadi borib borib inson o'zini ko'rmaydigan darajada alloh subhana va taoloning mushohadasiga berilib qoladi ana unda deydi de, bu narsalarni u his qilmaydi -e ham deydi degan ta'rifni ham aytadilar